Hurmatli obunachilarimiz, dehqonchilik novvoslarimiz bor ekan. Hammasiga bering, akaxon. Hammasi yeyversin. Keyin ustigacha beraverasiz. Sotiladigan, akalar, novvoslarni ertadan chiroyli qilib cho'miltirib qo'yishibdi. Mana toza российский oq kiprik novvoslarimiz soniga 5 ta, 4 ta qora qizil Greenford, bitta Mickey Mouse. Mana buni qaranglar, akalar. Toza bedagi. Bular, aka, sharoiti yaxshi ekan bular, sharoit tepada ventilyatorlar. Pastda mana, akalar, pokiza joylar. Suv shuni oldiga kelar ekanda, tuzlab baylangan ekan. Mana, hurmatli obunachilarimiz, qayerda bor bunaqa sharoit? Ha, qarang. Akamiz ishqiboqchilikka mollar olishgan ekan kichkinaligida, hozircha pul kerak ekan, shuning uchun, akalar, hozir sotilyapti. Soppa sog'lom, 100%. Yeyishini qarang bularni. Aka, bularni bir tashqariga olib chiqib, bunday bo'yvaslarini ko'rib olsak bo'ladimi? Aka. Pullari yengil, aka. Bo'ldi, gap yo'q. Mana, akalar, yeb ishlarni ko'rib oldik. 100% toza российский. O'zinglar ko'rib turibsizlar, Mickey Mouse, qarang mana. Mana qarang. Aka, hozir shunday qo'yamiz, xudo xohlasa shunday sotiladi-da inshaalloh. Chunki bunaqa ishonarli, bunaqa sharoit turgan molni kim boqishni xohlamaydi, o'ylang o'zingiz, aka. Sharoitni qarang. Jonivorlarga hammasi, akalar, qarang, mana ishonarli. Bularni bo'ylari ham deyarli bir xil ekan, aka. Mashalloh. Bo'ldi, bo'lmasa, aka, bitta olib ko'ramiz, a? Mana, hurmatli obunachilar, birinchi novvosimiz chiqyapti. Birinchi novvosimiz bo'ylari 1,25 atrofida. Qora qizil Greenfordda oq yolli varianti, oq kiprik varianti. Yaxshi. Akalar, kichkinagina shoxchasi bor ekan. Lekin toza российский. Mol, akalar, katta bo'ladigan narsa ekan. Aka, shuni yurg'izib beringchi bu tarafga. Soppa sog'lom, akalar, qarang. Aka, lekin rosa qo'shilgan xonasi kelib qolibdi molda. Ha, mollar o'ziga Rosa deydigan. qo'shilgan xonasi kelibdi, lekin ko'z tegmasin. Endi yaxshi narsa, yaxshi nimaga ketadi, akalar? Yaxshi narsalar uchun ketiladi. Nechi pul, aka, bunga birinchisiga? Xo'p, aka, 29 kam bor. 29 kam. Aka, bo'lishini aytib ketavering. Endi O'zlarigami? O'zlar. Ha, bo'pti, aka. 29 kam bu, akalar, so'raverasizlar bemalol. Bilasizlar, dehqon aka bilan ko'p tortishmayman. Mol ishonarli, yemga tayyor. Hozir necha mahal yem berasiz bularga? Ikki mahal yem beradi. Nima beryapsiz endi? Kepak terib turadi. Somon terib. Ha, somon terib turadi. Bo'ldi, birinchisiga tushunarli. Ha, bitta bedaydi. Ha, bu yerda endi bedani ergatib olibdilar lekin. Aka, birdaniga olib kelib qo'yar ekansiz. Xo'p. Ularni o'sib qolar ekan. Molimiz gazlari ham zo'r ekan, hurmatli obunachilarimiz. Akalar, ikkinchisi undan ham semizroq ekan, a. Akalar, qurtdek shoxchasi bor ekan. Aka, bu katta ekanmi? Bunisi kattaroq, eti ham yaxshi, aka. Shotka ekan. Qora qizilda oq yolli to'la коробка varianti ekan. Tur, buni qarang. Aka, menga aylantirib beringchi. Aka, ishtahani qarang, buni qo'ldan chiqqanini qaranglar. Voh, mashalloh. Ukam, nariroqqa yuravering. Ha, uzoqroq odam olaman men, deyman. Yaxshi. Buga nechi pul endi, aka? Yo 30 yubormang ekancha, maqtab qo'yganimga. 30 dan baland, aka. 30 emas, Yo aka. nechi pul? Bo'lishini aytingchi. 32 yarim. Yo'q, nima aka, kelishtiring. 30 beramiz. 30 ga. 30 beramiz, aka. Ukam, yurg'izingchi baqa. Hurmatli obunachilar, bu yer betam Pichog'oy. Pichog'oyda emas. Akam arzonchi, xudo xohlasa. Faqat dehqonchilik. Bularmi 30, aka? Yo'q, 30 ga hisobimiz chiqmaydi, aka. Qanchaga chiqadi, aka? 32 bera olsin. Aka, 30 million 500 ming qo'yaylik shuni. Yo'q, aka. Endi nimaga to'g'ri kelishi kerakda? El qatori bo'lishi kerak deydi-ku. To'g'ri endi, yaxshi. Keling, aka, 31 ga qolsin. 31 ga qolsin, aka. O, endi yo bloger maqtan narx ko'tarib berib deb qo'yadi-da hozir. Rostdan kuchli ekan mana. Men xolis gapiraman. Yo'q, to'g'ri, aka. yaxshi gapiryapsiz. Kelib molingizni narxini so'radimmi, aka? Yo'q, Xolis to'g'ri, съёмка ni to'g'ri. boshlab yubordimku. To'g'ri. Ketdi 31 ga. Narx ko'tarmaydi, aka. Behazil ko'tarmaydi. 32 bera olsin, aka. Yo'q. Bo'pti, aka, sizga emas, menga emas, obunachini gapi bo'ladi. Qosim mana shu. Nechi? Qosimmi? Nechi pul? Obunachi bilan gaplashasiz narxini. Ha, telefon qilaversin, aka. 31 mi bo'lmasa? Yo'q, 31 yurmaydi. Bo'ldi. Ha, qolaversin shunday, aka, bo'lmasa. Akalar, telefonda ekan. Ha, xudo xohlasa. Jonim deb yurg'izingchi baqa. Uni qarang, ko'chatini tozaligini qarang buni. Lekin 2 oy emas, 3 oyda katta bo'lib ketadi bu mol, aka. Akalar, endi qanaqa ko'rinyapti telefonda bilmayman, akalar. Qarang, taram-taramligini. Oq yo'q, urmayotgan ekan, YouTube'da mumkin emas. Ya, o'zingiz sen o'ring, buni sizning lekin bori. Chiroyligini qarang molni. Bo'ldi, aka. Olib kiravering. 5 7-iyul 2026, akalar. Bunaqadan 5 ta. Ketdi. Akalar, Mickey Mouse to'qol varianti. Ana qarang. Voy voy voy. Tozasi ekan, ha? Mashalloh. Jahon akamdan qantaringchi? Akamda qantar voyinchi? Ha, bunda ekan. Gazlari. Torting, torting. Mana, akalar. Bitta gazlarini ko'rib oling. Коробка lar butun. Toza российский variant, akalar. Молодец. Necha pul berdik, aka? Aka, bunga ham shu 32,5 beraveradi. Коробка zo'r ekan. Aka, ikkalasiga. Hozir qora qiz bilan bu ikkalasiga necha pul beramiz? Ikkalasigami? Bo'ladigan aytavering, aka, hali el qatori bo'laversin. Men o'zi ana obunachilar biladi, dehqon akalar bilan umuman tortishmayman. Lekin buni el qatori narxga keltirib qo'yish kerakda, aka. To'g'ri. Molingiz zo'r, aka. Molni yomonlaganim yo'q. Mol yemga tayyor, yem esa oladigan xonasi turibdi. Kamiga yo'ntirib chiroyli qilib qo'yibsiz. Men maza qilib syomka qilyapman. Qancha bo'ldi? Xo'p, 32 ga 31,5. 63,5 bo'ladi. 62 bo'ladimi shunda? 63,5. 62 ga qolsin, aka. 63. 30 yo'q, undan ko'tarmang, jon aka, man qiynamang. 63,5. 62. 63. 62 ga bir nima qo'shamiz, tushadi ish. Olsin. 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 62 qo'shamiz. Hurmatli obunachilarimiz, kelaverasizlar. Mana ishonarli molni men yaqindan ko'rib turibman, bori. Tumshuqlargacha toza, tuyalarni gapini qo'ying, tanani ko'ryapsiz, cho'miltirib qo'yishibdi. Yaxshi. Mol katta ekan. Bo'ldi, uka, olib kiravering. Lekin aytilgan narxlardan o'tib beramiz, aka. Chunki ikkalamiz xom xudo qilyapmiz baribir, aka. Ha, Asosiy savdo obunachi. Obunachilar, to'g'ri. Baraka degandan keyingi pul o'sha rol o'ynaydi. Berolmang. 7-iyul 2026, hurmatli obunachilar, Instagramga olib ketyapman, birovlar. Uchtasi chiqdi mollarimizda. Endi, akalar, 4-molim chiqdi. Ochiqqan hamma molimizdan kattaroq bu. Ishtahani ham ko'ryapsiz. Mollar yotibdi. Haqiqiy qora qizil ekanda bu, ha. Mashalloh. Olsamiz yer bag'ir ekanu, lekin, akalar, go'shtdor mollar ekan. Mana bitta o'zi e'tibor bergan qilariga. Aka, nima berasiz bularga? Shu terda turadi, aka. Ha? Terda turadi. Yaxshi xo'ra ekan, bo'lmasa. Yeb ichishlari yaxshi dam olinadi. Yuvintirganingizga ham mol vash maza qilib yuboribdi. Qarang, tanani qarang. Yayilib ketgan tanasi. Yayilib ketganda. Mana hozir российский variantlar. Endi bular kishinada olgansiz endi, aka. Ha, kishinalik olganmiz. Boqdik. Boqdingiz endi. Boqdik. Hamma прививка lar bo'lgan, aka. Ha, dog'li yeb ichishi yaxshi. Yemlamalar bo'lgan. Yemlamalar bo'lgan. Xo'p, bunisiga necha beramiz endi? Xo'p, bunisi jinda yo'g'onroq. Xo'p. Xudo xohlasa, bunisi 33 da kam bor. Qancha? 33 kami bor. Yo'q, aka, bilmadim. Ha, 33 lik mol chiqarganmiz bu, aka. Kelishtirib gapiravering. 33 katta mol chiqaryapti, aka. O'zi ko'rib turibsiz-ku, kanalni ko'rar ekansiz, o'sha. Qarang, haligi ikkitasini 62 qildik-ku. 93 qilib ko'ramiz endi. 93 emas, uchalasi bir joyda deysizmi? Ha, 93 qilib ko'ramiz, 31 dan bo'lgan. Uchalasi bir joyda bo'lsa, shunday chiqmay qoladi hisobimiz. Chiqadi, aka. Sinaydi olgan ekansiz, aka. Bo'ladimi, aka? Yo'q, juda. Bo'lmasa qarang. Ikkalamiz nodalashmaylikda, obunachilarimizni qoldiramiz. Bo'ladimi? Ha, Aka? bo'ldi, xudo xohlasa. Hop. Lekin 33 ga, aka, balandroq. O'tib beramiz 33 dan. Tushib beramiz, ha? Tushib beramiz, kelishtirib beramiz. Telefon qilishaversin. Ha, unisini olib chiqingchi bo'lmasa. Ha. Hurmatli obunachilarimiz, 7-iyul 2026. Xo'p, 5-molimiz chiqdi, akalar. Sementalga смешанный novvos ekan. Dedi, semental ham 70% semental beryapti aka, lekin. Shunaqa. Semental bilan Greenford o'ramiz. Novvosimiz polvonroq ekan bunisi. Yaxshi, bir-biridan chiroyli ekan. Hammasi Mollarimiz, bir-biridan aka. chiroyli ortiq mollar. Mana bo'ylarni qarang, akalar, bo'sh qolibdi hali bu. Agar kunjarani boshlab olganingizda, aka, ular ha, hozirgacha ovqat kutar ekan, ha. Ha, kunjara yesang. Hali yegan yo'q ekan kunjara. Kunjara yemagan hali. Hurmatli obunachilarimiz, bir kilodan ikki mahal ishinglar berib turilsa, shularga borib birpas yaltirab qoladi. Dumaloq bo'lib qoladi-da birpasda. Hali qassoblar ko'rsa so'yaman degan bo'lib qoladi. Yaxshi. Bunga nechi pul? Bunisiga hop 30 ozgina kam bor ekan. 30 million kami bor. Bu zo'r bor chiqqan narx. Yaxshi. Dehqon aka, bo'lmasa hozir hammasini bitta quyuq suv qilaylik, olib kirib, aka. Shuni arzon qilaylikki, misol uchun. Haligi 5 ta olaman degan odamga mos narx bo'lishi kerak. Bo'ldi. Bitta hisobingizni qilib turing, aka, mana Bo'ldi. oshiq tortishmayapman siz bilan. Ha, bo'ldi, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, olib ko'ring. Hop. 7-iyul 2026, akalar. 5-molim chiqdi. Hozir 5 tasini qo'yib qo'yib ko'ramiz. Mana, hurmatli obunachilarimiz, hamma mollarimizni chiqarib ko'rsatdik. Ovozlar, ishlarni ko'ryapsiz, aka. Ustiymasin zo'r. Voy, bidan ishini qarang. Aka, bo'lmasa hammasiga bitta chiroyli narx aytingchi, eshitaylikchi. Hop. Hammasi Beshalasi narxi har xil bo'ldi. Ag'i 29 dan uchtasini biz 31 dan hisob qildik endi. Premier akam har rozi bo'lgani yo'q. Bunisiga 30 bo'ldi. Xo'p, aytingchi, aka. Hop. Hammasini bir joyda olganiga deysiz. Ha, Hop. 30 500 dan beraveradi. 30 million 500 danmi? Endi 31 demadik, endi 30 500. Aka, mana shu narxiga berasizmi 29 dan quyuq sug'iga? Yo'q, aka, chiqmay qoladi. Ay, chiqaversin, aka. Endi biz ham oldin pulga olganmiz, endi hisobimiz borda endi. Siz ham ko'p ham qo'ymaydigan qilib nima qilib beravering. Hozir siqib kuyib ketyapti hozir, aka. Kabob вообще maza bo'lyapti kabobga, aka. Ketdimi 29 dan, aka? Yo'q, aka, 29 chiqmaydi. Yarimdanchi? Yo'q. Bo'p, chetda qoldirar ekanmiz, hurmatli obunachilarimiz. Telefon qiling, telefon raqamlari pastda bo'ladi. 7-iyul 2026 yil holatiga quyuq suyuqni akam 30 million 500 dan o'tib beraman deyapti. Men 29 dan deb aytyapman. Dastlabki qanaqa bo'ladi, aka? Доставка sini qilib beramiz. Qilib beramizmi? Qilib beramiz, доставка sini Bo'ldi. qilib beramiz. Telefon qilib jo'rsin. Xo'p, bo'ladi. Akalar, yana qaytarib aytaman, novvoslar 100% ishonchli holatda turibdi mana. Qarang, birortasi to'xtab turgani yo'q. Solishini qarang, to'ldira to'ldira solyapti, bori. Ha, bunaqa molni, aka, hamma ham boqish kerakda, Ha, aka. boqish. Quraligini qarang. Yeb ichish yaxshi. Aka, sizga rahmat. Alloh rozi Alloh rozi bo'lsin. bo'lsin. Siz puldan Rozi baraka bo'lsin. toping, olgan odam novvosdan baraka Mehnatga rozi topsin. bo'lsin. Akalar, telefon qilaverasiz.